Akalar, men свидетель man. Mana 93-yillarda tugatyapmiz to'yini. Va nihoyat, man свидетель, kuyov bola. To'xta, kuyov bola. Kuyov, mana kuyov bola. Mana kuyov bola. Ey, tiniq, turishingizni qarang. Yorib yuborishni. Oshna, mani свидетель qilganingga katta rahmat. 25 yillik orzuyim amalga oshdi. Xudoga shukur. Ixtiyorli to'yida Ilhom свидетель ligimni olib qo'ygan. Bu birinchi kuzur bo'lganda. Hozir ama mendan qo'rqadi, chunki yozib yuboraman. Zato olib qo'ydim. Mana oshnalarim, hammalari xursand mana. Bobur ham kelyapti. Hamma kurukda bo'ladi-yu, Jo'rabosh pul yig'adigan. To'yanani yig'dingmi? Yaxshi. To'yanalar yig'ib yuribdi. Xullas, baxtli bo'lsin. 93-yillar bitta qoldi. Bitta qoldi. Shu bolani uylab olsak, Xudo xolasa. Ha, ikkitami? Mana. Kuyov bola, baxtli bo'ling. Amin. Baxtli bo'linglar. Safaringizga xato bo'lsin. Yaxshi borib. Allohu akbar. Sog' bo'linglar, yuraverdik. Qani, sekin. Akalar, men свидетель man. Свидетель man. Ketdik, marhamat. Nima съёмка qilib ketamanda? Ana. Ha.